Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Nima hozirgina yig'ishtiruvdim-ku, nima бардак qilyapsan? Kimsan? O'g'ri biza. Assalomu alaykum. O'g'ri? Ey Xudo. Tinchlikmi? Meni uyimga o'g'ri tushdimi? Men kinolarda ko'rardim, "Миссия неповторима". Ana Agent 007larda ko'rardim o'g'rilarni. Meni uyimga o'g'ri, bu qanday baxt? E, давай, buni yuvish kerak. Давай, Men давай. Choy qo'yaman, san borganda mototsiklingda u narsa olib kel magazindan. E, mototsiklini qayerdan bilasiz buni? Kaska kelgan-ku. Kaskada eshak haydab kelmaydi-ku, mototsiklda keladi. Bor, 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 cho'p. Qanday tushdinglar? Tepadan, tomdan tushdi. Tomdan Aka. tushdinglarmi? Voy, молодец. Удобный ekan tushdi. Dadang yaxshimi? Rahmat. Ha, молодец. Yangangni ham topishi oldingidek emas. Qayerda ishlaydilar? Rossiyada qurilishda. Mana, olib keldim. Yana keldi, keldi, молодец. O'g'rimisan, o'g'ri ekansan-da. Sifati Dubay vaflisidan olib kelibdi-da. Shuni yaxshi ko'rasan sen. Har Bu doim. Trendga chiqdi, sifat pechenlari, hamma narsasi trendga chiqdi. Zo'r lekin. Bir kelibsizlar, kelibsizlar. Har doim maniki o'g'irlikka kelmaysizlar. Bitta esdalikka rasmga tushaylik. Operator uka, bitta olib. Yo'q, men tushdim. Aytishga o'zim postimga qo'yaman, ejimda. Ha, kulib tash. Rahmat. Yana bir qarindoshlar gruppasiga bitta gapirib beringlar. E, men gapirolmayman, bu gapirsin. Gapir, gapir. Siz kim? Murod Ali. Assalomu alaykum, Murodali akani qarindoshlari. Biz Murodali akani uyiga o'g'irlikka tushdik. Uylari juda ham zo'r. Qarindoshlar, hammani ham uyga o'g'ri tushmaydi, bilasizlar. Endi bizga omad kelib qoldi, tushibdi-da. Kuyib o'llaring. Ukalarim, har doim eshigim ochiq. Bemalol o'g'irlikka kelavering. Ochiq ekan, ko'rdik. Ana, boyagi videoni Instagramga story qo'ysam bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi, ha. Profillar nima? Mehrdarli o'g'rilar.